10 martdan 11 mart kuniga o'tar kechasi Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanida Nexia va Damas avtomashinalar ishtirokida mudhish yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Natijada 4 kishi halok bo'lgan. Ularning 2 nafari Navbahor futbol klubi muxlislari va yana 2 nafari qarama-qarshi tomonga harakatlanib ketayotgan Damas avtomashinasidagi yo'lovchilar bo'lgan, deya xabar bermoqda Navbahor klubi fanatlarining sayti lochinlar.uz. Nexia'da bo'lgan Navbahor jamoasining 5 nafar muxlisi Superliganing 1 tur doirasida Qo'qon 1912 ga qarshi o'yinni Toshkentdagi stadionda tomosha qilib Namanganga qaytayotgan bo'lgan. Xabarda aytilishicha, hodisa Angor post yaqinida sodir bo'ldi. Mashinalar yonib ketgan. Nexia'dagi yana 3 nafar muxlis ayni vaqtda komada qolmoqda. O'yin Toshkentda emas, balki vodiydagi stadionlarning birida o'tkazilganida muxlislarning taqdiri mana shunday fojiali yakunlanmagan bo'lar edi, deb yozmoqda lochinlar.uz sayti. Navbahor maydoni ta'mirlash ishlari olib borilayotgani tufayli o'yinga tayyor bo'lmagan. O'yin nima sababdan vodiydagi boshqa stadionda emas, aynan Toshkentga ko'chirilganiga professional futbol ligasi izoh bermagan. Ma'muriy ishlar bo'yicha Toshkent shahar sudida Xalqaro Islom akademiyasi ustidan sud jarayoni boshlandi. Akademiya qoshidagi litsiyaga ro'mol bilan kiritilmayotgan o'quvchi qizning otasi advokat Abduvohid Yoqubov tuman sudi qaroridan norozi bo'lib shikoyat kiritgan. Advokat Abduvohid Yoqubov bugungi sud jarayoni risoladagidek bo'lganini aytmoqda. Sudya Xolmamat Hasanov advokatning shikoyatini diqqat bilan tinglagan va uning ish yuzasidan mustaqil islomiy mutaxassis chaqirish taklifini qondirgan. Sudya Xolmamat Hasanov akademiyaning ro'molni yechib o'qishga kirish talabiga diniy qo'mita xulosa berishga haqli emasligini aytgan, chunki u javobgar shaxs hisoblanadi. Yoqubov shuningdek tuman sudyasining noqonuniy xatti-harakatlari yuzasidan xususiy ajrim chiqarishni so'ragan. Jumladan advokat Abduvohid Yoqubov tuman sudyasi Shuhrat Mo'mirov sudga kuzatuvchi bo'lib kelganlarning pasport nusxalarini olishni talab qilishini, ularga nisbatan bosim sifatida ko'rishini aytadi. Shahar sudida bo'lib o'tgan bugungi jarayonga jamoatchilik tomonidan qiziqish katta bo'lgani aytilmoqda. Uni kuzatish uchun inson huquqlari himoyachilari va oddiy kuzatuvchilardan iborat 30-35 nafar odam kelgan. Avvaliga texnik xodimlar ularni sud zaliga kiritmagan, biroq keyinchalik ularning bir qismi sudga qo'yilgan. Sud jarayoni 13 mart soat 15:00 da davom etadi.